Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hamda kuzatib boruvchilar. Bugun xudo xolasa Damas avtomobili sotiladigan, xudo xolasa ko'rib kuzatib borsangiz o'zingiz tushunib qolarsizlar. Yangi Damas, xudo xolasa 2023-yilki, probekini chal yurgan, ancha so'm bajaklar, ajoyib narxlarda turibdilar, o'zingiz ko'rib kuzatib borarsizlar. Beri manzili xudo xolasa Xorazm viloyati Xazarasi tumani, Yangi bozor qishloq aloqali ko'lda. Yangi avtomobil sotiladigan Damas avtomobili. O'zingiz ko'rib kuzatib borarsizlar obunachilar. Hozir probekini ko'rasamiz, lekin buning nomeri olingan obunachilar shu probekda emas, lekin probekni ham ko'rib o'tamiz hozir. Probekni chigan boshing. 1900 yurgan ekan obunachilar. 1900. Bellarni mashina olgan vaqti va 1 oydan keyin 2023-yilki mashin. Yanvar yo fevralda chiqqan dedilar. Yanvarda o'xshadi, yanvarda. Yanvar oxirida. Berlarni kojalarni tiktirib qo'yibdilar ajoyib qilib. Berlarni linonni bastirib qo'yibdilar. Shuda bu mashin bir bulashmasin deb ajoyib konkret etib mashinani qo'yganlar. Mashin xuddi 7000 deb bir drenajlar bilan qo'yibdilar haqiqatdan ham dahshat. Texpasport obunachilar. Texpasportni ko'rishingiz mumkin. 2023-yilki mashin. Hozir orqa taraflarni ham ko'rasiz beramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Bellarni million bosib ko'pdilar, ko'rishingiz mumkin obunachilar. Bedanani ko'rasiz beramiz. 2023-yilki. Narxini keladi bo'lsa, xudo xolosa narxini ham eshitasizlar. Narxini konkret narx aytib turdilar. Vobshim qaytib kelish beraman deb turdilar. Ishlarini ko'rdingizlar, Ilyonov kelgan. Ajoyib qilib. Hozir mashina 1900 yurib turibdi obunachilar. 2023-yilki. Hozir mashina ichki o'zi shuning turib turgan Ilyonov tikilgan. Bu ishlarni mana ibirlarni chexol qo'ydirganlar. Oldi qismiga. Qaqan zapaska balon hammasi joyida joyida turibdi. Xudo xolosa obunachilar buni narxiga keladigan bo'lsak, narxini 116 million so'm deb turibdilar. Kelishib qaytib beraman deb turibdilar obunachilar. Haqiqatlovchilarda bo'lsa, ustunda pulini shagra sanidlar kelishib beraman deb turibdilar. Bemalol xudo xolosa nomerlar ekranlarda yozib qoldiramiz, telefon bog'lanishlaringiz mumkin. Aytilgan narxa berilmaydi dedilar. Kelishib qaytib beraman dedilar, ish qilib ustunda pul sanab sala dedilar. 116 million so'm deb turibdi aytilishi obunachilar. Bemalol telefon bog'lanishlaringiz mumkin. Xudo xolosa halqada nasib etsin, to'ylaramizsin, yaxshi kunlaramizsin. Asa, videoklarimiz sizlarga bir foydali bo'lsa, bir layk bosib qo'yasizlar obunachilar, niyatda yurgansiz, mashallah deb xudo xolosa. Asa, sog'ling, salomat turing obunachilar. Siz uchun har doim harakatdamiz.